bugungi darsimizda erkaklarning muhim reproduktiv a'zosi ya'ni urug'donlar haqida hamda urug' hosil bo'lish jarayoni ya'ni spermatogenez jarayoni haqida gaplashamiz demak urug'donlarga qaytsak urug'donlar ellipsimon shaklga ega juft a'zo hisoblanadi va ular yorg'oqning bo'shlig'ida joylashadi urug'donlarni asosiy ikkita muhim vazifasi bor va urug'donlarni birinchi vazifasi bu spermatozoidlarni ishlab chiqarish ya'ni spermatogenez jarayoni bo'lsa ikkinchi vazifasi bu erkaklar jinsiy garmoni ya'ni testosteronni sintez qilishdir bugun aynan spermatogenez ya'ni urug' hosil bo'lish jarayoni haqida gaplashamiz testosteron haqida esa keyingi videoda batafsil to'xtalib o'tamiz endi urug'donlarni kesmasini oladigan bo'lsak ushbu urug'donlarning ichida juda ham ko'p egri bugri kanalchalarni ko'rishimiz mumkin va ushbu egri bugri kanalchalarning soni taxminan bitta urug'donda 200 tadan 400 tagacha bo'lishi mumkin va ularning uzunligi taxminan yetmish sakson santimetrni tashkil qiladi va spermatogenez jarayoni aynan mana shu egri bugri kanalchalarning ichida sodir bo'ladi egri bugri kanalchalar bevosita mana bu yerda joylashgan to'g'ri kanalchalarga davom etadi va ushbu to'g'ri kanalchalar urug'don to'ri, ya'ni rete testisni hosil qiladi urug'don to'ri esa bevosita moyak ortig'iga o'tadi moyak ortig'idan urug' kelib urug' olib ketuvchi yo'l orqali sidik chiqaruv kanaliga yetib boradi va bu yerdan urug' hujayrasi erkaklarni organizmini ya'ni erkaklarning tanosil a'zolarini tark etadi demak ki, biz urug'donni tuzilishi bilan qisqacha tanishib oldik endi keling uni ichidagi egri bugri kanalchalarni tuzilishini batafsil ko'rib chiqamiz buning uchun egri bugri kanalchalarni ko'ndalang kesmasini olamiz va mana bu yerda siz ushbu bir dona egri bugri kanalchaning ko'ndalang kesimini ko'rishingiz mumkin hamda ushbu egri bugri kanalchani tashqi devorida ya'ni mana bu o'rab turgan och havo rangli tuzilmani ko'rishingiz mumkin va ushbu tuzilma egri bugri kanalchaning silliq mushagi hisoblanadi va ushbu silliq mushaklar koordinatsiyalangan qisqarishlarni amalga oshiradi va ushbu qisqarishlar xuddi peristaltikani eslatadi va ushbu qisqarishlar natijasida mana bu yerda joylashgan egri bugri kanalchalarning ichidagi spermatozoid hujayralar to'g'ri kanalchalarga va u yerdan urug'don to'g'riga qarab harakat qiladi silliq mushakning ostida mana bu yerda sariq rangli tuzilmani ko'rishingiz mumkin bu tuzilmaning nomi bazal membrana va ushbu bazal membranani ustida egri e, bugri kanalchaning hujayralari ya'ni sertoli hujayralari joylashadi sertoli hujayralarini enaga hujayralari ham deb nomlashadi chunki ushbu sertoli hujayralarining orasida spermatozoidlarning shakllanishi ro'y beradi ya'ni mana bu sertoli hujayralari ushbu spermatozoidlarni shakllanishiga olib keladi va bu yerda shakllanayotgan spermatozoidlar bazal membranadan egri bugri kanalchalarning bo'shlig'iga qarab harakat qiladi va ushbu bo'shliqni siz adabiyotlarda lumen nomi bilan ham uchratishingiz mumkin va keling bu yerga lumen deb yozib qo'yamiz spermatogenez jarayoni qanday sodir bo'lishini ko'rish uchun mana bu sohani keling kattalashtirib qaraymiz va biroz doskamizni tozalab olamiz demak bu yerda ikki sertoli hujayrasini o'rtasidagi sohani ko'rishimiz mumkin va yuqorida aytganimizdek mana bu silliq mushak qavati hamda uni ostida joylashgan bazal membrana va mana bu ikki hujayra bu sertoli hujayrasi va mana bu yer esa lumen, ya'ni egri bugri kanalchalarning bo'shlig'i va keling tushunarli bo'lish uchun bu yerga bazal membrana deb yozib qo'yaman demak bu yerda joylashgan hujayraning nomi ya'ni ikkita sertoli hujayrasining o'rtasida joylashgan hujayraning nomi spermatogoniy deb nomlanadi va keling bu yerga spermatogoniy deb yozib qo'yamiz ushbu spermatogoniy spermatozoidlarning o'tmishdosh hujayrasi yoki o'zak hujayra hisoblanadi va ushbu spermatogoniy bo'linganda ikkita hujayra hosil bo'ladi ya'ni a va b tipdagi hujayralar hosil bo'ladi a tipdagi hujayra yana qaytadan spermatogoniyga aylanadi b tipdagi hujayradan esa spermatozoidlarni differensirovkasi davom etadi demak b tipdagi hujayra differensirovkaga uchraydi va undan birlamchi spermatotsit hosil bo'ladi va ushbu birlamchi spermatotsit sohasida mana bu ikki sertoli hujayrasining o'rtasida tor bog'lanish mavjud va ushbu tor bog'lanishning nomi gemato tetikubaryer deb nomlanadi va ushbu baryer qon va lyumenning o'rtasida bevosita to'siq bo'lib xizmat qiladi va uni siz xuddi metrodagi turniketlarga o'xshatsangiz bo'ladi va mana bu bo'shliq ya'ni bazal membrana va sertoli hujayrasining o'rtasidagi bo'shliq hamda egri bugri kanalchalarining ichidagi bo'shliq bir biridan kimyoviy strukturasi va biologik aktiv moddalar bilan farqlanadi chunki gemottstikar baryer hamma narsani ham o'tkazavermaydi ya'ni tanlab o'tkazadi va shu yo'l orqali bu ikki sohadagi kimyoviy tarkib turlicha bo'lib qoladi differenцировкаga uchragan birlamchi spermatosit maxsus biologik aktiv moddalarni ishlab chiqaradi va natijada gemottestikulyar baryer ochiladi ya'ni turniket ochiladi hamda birlamchi spermatosit pastga qarab harakat qila oladi birlamchi spermatosit gemottestikulyar baryerdan o'tgandan so'ng u replikatsiyaga uchraydi ya'ni uning xromosomasi ikki barobar ortadi va bundan so'ng ushbu birlamchi spermatotsit birinchi meoz bo'linishiga uchraydi va keling bu yerga birinchi meoz deb yozib qo'yamiz hamda birlamchi spermatotsitdan endi ikkita ikkilamchi spermatotsit hosil bo'ladi va keling bu yerga ikkilamchi spermatotsit deb yozib qo'yamiz ikkilamchi spermatotsitlar yana biroz kattalashadi va ular yana bir bor meyoz bo'linadi va bu bo'linishni ikkinchi meyoz deb nomlaymiz hamda ikkilamchi spermatotsitlarning bo'linishidan endi to'rt dona spermatidlar hosil bo'ladi va keling bu yerga ushbu spermatidlarni chizib qo'yamiz hamda ushbu spermatidlar differensirovkaga uchraydi hamda ulardan spermatozoidlar hosil bo'ladi ya'ni urug' hujayralari mana shu spermatitlardan hosil bo'ladi va keling bu yerga ushbu ikki hujayrani nomini ham yozib qo'yamiz demak bu bizda spermatitlar hamda mana bu esa spermatozoidlar ya'ni yetuk urug' hujayra spermatozoidlar hosil bo'ldi keling ushbu spermatogoniydan uh, spermatozoid hosil bo'lish jarayonini yanada uh, batafsil ko'rib chiqamiz demak mana bu birinchi turgan hujayra spermatogoniy hujayrasidir va ushbu spermatogoniy hujayrasi birinchi navbatda mitoz bo'linadi keling bu yerga mitoz deb yozib qo'yamiz va spermatogoniydan a va b tipdagi spermatogoniylar hosil bo'ladi a tipdagi spermatogoniy yana qaytadan dastlabki spermatogoniy ya'ni bo'linish vazifasini bajaradi chunki mana bu yerda bitta o'zak hujayra qolish kerak agarda bunda a tipdagi hujayra hosil bo'lmaganda unda bir marta spermatozoid hosil bo'lgandan so'ng bu yerda o'zak hujayra qolmagan bo'lar edi va aynan shu sababli spermatogoni mitoz bo'linyapti va undan a hamda b tipdagi spermatogoniylar hosil bo'lmoqda va bunda spermatogoniyni xromosoma formulasiga e'tibor beradigan bo'lsak bunda 23 juft xromosoma hamda 23 juft xromatida paydo bo'ladi va mitoz bo'lishdan oldin ushbu ko'rsatkich ikki barobar kattalashadi va to'rt n to'rt s ya'ni xromosomalarning hamda xromatidalarning soni ikki barobar ortadi va mitoz bo'lingandan so'ng bu yerda yana ikki n hamda ikki s va bu yerda ham ikki n va ikki s ko'rinishiga ega bo'ladi ya'ni a va b tipdagi spermatogoniylar ona hujayraning xromosoma formulasini takrorlamoqda endi b tipdagi spermatogoniy differensirovkaga uchraydi va undan birlamchi spermatotsit hosil bo'ladi va keling bu yerga birlamchi spermatotsit deb yozib qo'yamiz birlamchi spermatotsit yuqorida aytganimizdek gematotestikulyar baryerning ichidan o'tadi va uning hajmi kattalashadi va uning xromosomasi replikatsiyaga uchraydi va bunda birlamchi spermatotsitning xromosoma formulasini ko'radigan bo'lsak bunda yigirma uch juft xromosoma hamda qirq olti juft xromatida bo'lib qoladi ya'ni bunda spermatotsitning yadrosi replikatsiyaga uchragani uchun undagi xromatidalarning soni ikki barobar ortdi endi birlamchi spermatotsit birinchi meoz bo'linishga uchraydi va keling bu yerga birinchi meoz deb yozib qo'yamiz va natijada ikkita qiz hujayra hosil bo'ladi ya'ni ikkilamchi spermatotsit hosil bo'ladi va keling bu yerga ikkilamchi spermatotsit deb yozib qo'yamiz hamda ushbu ikkilamchi spermatotsitning xromosoma formulasiga e'tibor bersak bu bir n ikki s ko'rinishiga ega bo'ladi ikkilamchi spermatotsit biroz kattalashib yana meyoz bo'linishga uchraydi va bu meyozni biz endi meoz 2 deb yozib qo'yamiz hamda endi ikkilamchi spermatotsitlardan spermatitlar hosil bo'ladi va keling bu yerga spermatit deb yozib qo'yamiz demak ikkita ikkilamchi spermatotsitdan bizda to'rtta spermatsida hosil bo'ldi va ularning xromosoma formulasini qaraydigan bo'lsak bizda bir n bir s ya'ni gaploid tuzilishga ega bo'lib qoladi va so'ng ushbu spermatsitlardan biz yuqorida aytib o'tgan urug' hujayra ya'ni spermatozoidlar shakllanadi va ushbu spermatozoidlar egri bugri kanalchalarining ichiga ishlab chiqariladi va u yerdan moyak ortig'iga qarab harakatlanadi moyak ortig'ida ushbu spermatozoidlarda arganellalarning soni ortadi va shu bilan birga mitoxondriyalarning soni ortadi va mana bu spermatozoidning xifchini kattalashadi ya'ni uzunlashadi va mana bu spermatozoid endi juda harakatchan shaklga ega bo'lib qoladi va u urug' olib ketuvchi nay orqali uh, sidik kanaliga va sidik kanali orqali jinsiy olatni tark etadi va agarda ushbu spermatozoid tuxum hujayra bilan uchrashadigan bo'lsa ya'ni spermatozoid va tuxum hujayra uchrashsa bunda urug'lanish jarayoni sodir bo'ladi va zigota hosil bo'ladi va avvalgi videomizda aytib o'tganimizdek uch millionta spermatozoiddan bor yo'g'i bir dona spermatozoid bir dona tuxum hujayrani urug'lantirishi mumkindir va shu bilan spermatozoid o'zini vazifasini ya'ni maqsadini amalga oshirgan bo'ladi shunday qilib spermatogenezga bag'ishlangan darsimiz yakunlandi o'ylaymanki bugungi videodan keyin siz ushbu mavzuni yanada yaxshi tushunib oldingiz